14 li balonni bekorga so'rab yurganlar uchun assalomu alaykum hammaga. 185 ga 75 14 Nexia 1 2 3larga tushadi, e xitoylar bularga tushadi. Ko'ryapsizlar, archa protektor Bars balonimizni aksiyaga qo'yib qo'yganmiz. Kimga kerak bo'lsa, soni ozgina, unaqa ko'p emas. Bizda unaqa yolg'on, boshqa narsalar bo'lmaydi. Tugasa tugadi deymiz. Hozirchalik biz do'konda bor. 185 ga 75 14. Bu 450 ming so'm sotilgan eski narxi. Hozirgi narxi 385 ming so'mdan qilib qo'yganmiz. Kimga kerak bo'lsa, do'konga kelinglar. Xudo xohlasa, do'konda bor. Доставка faqat vodiyni o'ziga. Sizlar vohadan, boshqa joylardan telefon qilsanglar, u narxga deylik, o'zinglarga borguncha qimmatga tushib ketadi, xullas. Vodiyga 100 ming, 150 ming, rosa bo'lsa 200 ming so'mga olib beradi. Kimga kerak bo'lsa, hop, foydalanib qolinglar. Faqat minadigan odamlar, o'zini mashinasiga qo'yadigan akalar uchun, bu haligi sotuvchilar uchun berilmaydi bunaqa narxda. Xudo xohlasa, kelinglar, chiroyli qilib qo'yib, балансировка qilib beramiz. 185 ga 75 14 Bars archa protektorligi qishga ham zo'r. Xudo xohlasa, kelasizlar, qo'yasizlar, maza qilib yurasizlar.